رحمة مع الله رحمة هذا رمضان أيضا رحمة سلامات من كم جاب يلا مع الله رحمة بالوالي رمضان أيضا رمضان أيضا رحمة سر جاب يلا في رمضان مع الله رحمة سلامات قرآن الكريم پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم گه قیسا آیدا نازل بولگن کندر بلاد Bilmaysizlar. Mayli, rahmat, salomat bo'linglar. Qaysi oyda? Iyunda. Boshqa variantingiz yo'q. Mayli, salomat bo'ling. To'g'ri javob berdingiz. O'zingiz kim bilib oling. Ramazon oyida nozil bo'lgan. Rahmat, salomat bo'ling. To'g'ri javob berdingiz. Rahmat, salomat bo'ling. To'g'ri javob berdingiz. Rahmat, salomat bo'ling. Qur'oni Karim payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga qaysi oyda nozil bo'lgan? Mayli, o'z uchun bilib oling, Ramazon oyida nozil bo'lgan.